Prezident Vladimir Putin Rossiya Belarusdagi tartibsizliklarni bostirishi uchun huquq-tartibot organi xodimlarini yuborishi mumkinligini aytdi. Mustaqil davlatga boshqa bir davlat kuchlarining tashlanishi xalqaro qonunlarga qanchalik to'g'ri keladi? Siyosiy jihatdan bu tashabbusga qanday baho berilmoqda? Putinning aytishicha, tartibsizliklarni bostirish uchun huquq-tartibot kuchlarini yuborish iltimosi bilan unga Belarusning amaldagi prezidenti Aleksandr Lukashenko chiqqan. Aleksandr Grigoryevich huquq-tartibot organlari xodimlaridan iborat ma'lum zaxira tashkil qilishni so'radi va men buni amalga oshirdim. Ammo biz vaziyat nazoratdan chiqmaguncha ushbu kuchlarni ishlatmaslikka kelishib oldik, degan Putin. Belarus muxolifati muvofiqlashtiruvchi kengashi Rossiya yoki boshqa bir davlatda Belarus hududida foydalanish uchun qurolli guruhlar tuzilishi qabul qilib bo'lmasligini aytib chiqdi. Bu xalqaro huquq va Belarus jamiyati pozitsiyasiga to'g'ri kelmaydi, deyiladi bayonotda. NATO bosh kotibi Jens Stoltenberg payshanba kuni Rossiya daxil barcha davlatlarni Belarusda sodir bo'layotgan hodisalarga aralashmaslikka chaqirdi. Oldinroq rasmiy Kreml g'arb davlatlarini aralashuvi harakatlaridan ayblab chiqqan edi. Rossiya prezidenti 2 haftadan beri namoyishlar davom etayotgan Belarusga yuborilishi mumkin bo'lgan kuchlar qaysi idoraga tegishli bo'lishi mumkinligiga aniqlik kiritmagan. Ekspertlar bunga deyarli to'siq yo'qligini aytmoqda. Moskvadan siyosatshunos Aleksey Makarkinning aytishicha, Rossiya Lukashenkoni tan olganidan kelib chiqib, Belarusdagi vaziyatga munosabat bildirmoqda. Kollektiv xavfsizlik shartnomasi tashkiloti hujjatlarini talqin qilish muammosi ham bor. Odatda u tashqi hujum bo'lgan taqdirda yordam berilishi mumkin deya talqin qilinardi. Ammo yordam ichki dushmanga qarshi ham berilishi mumkin deb talqin qilishga qaror qilishgan ko'rinadi, deydi u. Minskdan siyosiy tahlilchi Artem Shraydman: xalqaro huquq nuqtai nazaridan barchasi ikki davlat o'rtasidagi kelishuvga borib taqalishini aytadi. Ittifoq davlatlar doirasida tartibni saqlash maqsadida boshqa davlatning harbiy kuchlarini jalb qilishni keng talqin qilish mumkin va ular amalda shunday qila olishi mumkin. Putin Lukashenkoni legitim prezident deb tan olayotgani uchun ham bu iltimosni asosli deb topishi mumkin, deydi Artyom Shraydman. BBC gaplashgan boshqa siyosatchilar ham Rossiya huquq-tartibot idoralari xodimlarining Belarusga kirishi xalqaro huquq me'yorlariga qarshi kelmasligini aytishdi. Belarusda 9 avgustda bo'lib o'tgan prezident saylovidan so'ng mamlakat bo'ylab keng namoyishlar tinmayapti. Namoyishchilar saylov qallobliklar bilan to'la o'tgani va amaldagi prezident Lukashenko foydasiga qonun buzilganini aytishmoqda.